Hukmdorim, mendan qarzingiz bor. Sizdan nega qarzdor ekanman? Hukmdorim, men savdo-sotiq bilan shug'ullanardim. Xonavayron bo'ldim. Bo'g'zimgacha qarzga botdim. Har kuni tunda uxlashdan avval Allohga duo qilaman. O'g'lim, hukmdorimiz qarz qayerdan kelganini so'rayaptilar. Aytganimdek, har kecha yotishdan avval Allohga duo qilaman. Kecha tunda tushimda Hazrati Payg'ambar alayhissalatu vassalam afandimizni ko'rdim. Sallallohu alayhi vasallam. Ular menga Hamidimizga ayt. Har tunda aytadigan salovat va salom va zikrni kecha aytishni unutdi. Borib ehtiyojingni undan so'ra dedilar. Nima dedilar? Hamidimiz oling birodar. Nima dedilar? Yana qaytaringchi. Hamidimiz oling birodar. Nima dedilar? Yana bir marta ayting. Hazrati Payg'ambarimiz tushimda menga Hamidimizga ayt. Oling. Yana bir qaytaring birodar. Hamidimiz oling birodar. O'g'lim, shuncha olganingiz yetmaydimi? Yetadi posho. Hoziroq qarzlarimni uzaman. Salomat bo'ling. Hukmdorim, sal qolsa bor budingizni olib ketardi. Nimalar deyapsiz, posho? Vallohi billahi, butun boyligimni, saltanatimni so'rasa ham berardim. Kecha tunda ishladik, posho. Ish joyida uxlab qolibmiz. Salovatni unutibmiz. Ayb ish qildik, posho. Alloh afv etsin.